o'lsang kim yig'laydi yetmish ikkinchi bob har bir kunni butun boshli hayot deb hisobla kunlar shakl shamoili pilashga o'ralgan yuzlariga to'r tutilgan sirli sharpalar kabi kelib ketaveradi kimningdir do'stona bazmidan yo'llangan mehmonlar kabi ular bizga bir og'iz ham gapirmaydilar biroq agar biz ular o'zlari bilan olib kelgan sovg'alarga e'tibor qilmasak indamasdan qaytarib olib ketishlari mumkin deb yozadi emerson kunni qanday o'tkazsangiz hayotingizni ham shunday o'tkazasiz hali oldingizda sizni kutib turgan kunlarga nisbatan bugungi kun unchalik ahamiyatga ega emas deb o'ylashdan osoni yo'q holbuki buyuk hayot go'zal marvarid shodasi kabi bir ipga terilgan buyuk ajoyib tarzda yashalgan kunlarning birin ketin kelishidir har bir kun alohida ahamiyatga ega har bir kun yakuniy natijaga o'zining munosib hissasini qo'shadi o'tmish o'tib ketdi kelajak hali noma'lum demak mohiyatdan qaralganda sizning tasarrufingizda faqat bugungi kun bor bugundan aql bilan foydalanib qoling sizning hayotingiz bosh repetitsiya emas yo'qotilgan imkoniyatlarni ortga qaytara olmaysiz bugundan boshlab kelayotgan har yangi kunga ko'p barobar qat'iyat va ahd bilan qarab to'laqonli hayot kechirishga o'zingiz o'zingizga va'da bering ko'plar hayotni o'zgartirish uchun yillar va yillar kerak bo'ladi deb hisoblaydi men bu fikrga qo'shilmayman siz o'z hayotingizni bundan keyin yaxshiroq hafsalaliroq bo'lishiga samimiy ahd qilgan soniyangizdan o'zgartirasiz oylar va yillar esa qaroringizni amalga oshirish uchun tirishib ishlashingizga sarflanadi hayotingizni o'zgartirish uchun qabul qiladigan eng yaxshi qaroringiz umringizning har lahzasini to'liq yashab o'tkazish buyuk sportchi golf ustasi ben Hogan aytganidek hayot yo'lidan ketib borarkansiz atir gullarni hidlang chunki sizni sinab ko'rish imkoniyati bittagina